Barchangizga salom do'stlar, sizlar bilan Super daromad kanali. Bugungi videolarımizda albatta bitta bot orqali pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Sarmoyasiz albatta. Ko'rs o'tmoqchi bo'lgan botimni silkasi albatta shu videoning opisiyanasida bo'ladi va Telegram kanalim ham bor. Telegram kanalida to'lovdagi o'yinlar, to'lovdagi saytlardan, botlardan pul chiqarsam men Telegram kanalimga cheklantirishga boraman. Qaysi bot, qaysi sayt to'lovda ekanligini bemalol bilib olib, sizlar ham sarmoyali va sarmoyasiz pul ishlashga mumkin bo'ladi. Albatta Telegram kanalimning silkasi ham albatta shu videoning opisiyanasida bo'ladi. Endi do'stlar, bizning har bitta videolarimiz o'tkazgan konkursimiz bor. Ya'ni konkursimizning sharti shu ko'rib turgan videolarga bitta like bosgan bo'lishi kerak, kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishi kerak va kommentariy yozishi kerak. Endi bu yerdan biz videomizni havolasini solib olib, Rabdonning saytiga o'tib olaman. Endi do'stlar, ko'rsanki videomizni havolasini qo'yib oldim. Endi bu yerdan fetch tugmasini bosib, continue'ni bossak, ko'rsanki 17 ta odamning kommentariy kelganiga endi bu yerdan pick up endi bossak, mana shu obunachimizda g'olib bo'ldilar. Agarda shu obunachimiz ushbu videorolikni ko'rayotgan bo'lsa, bizga Telegram orqali aloqaga chiqib va pullaringizni olishingiz mumkin bo'ladi. Mening Telegram ishimni Telegram kanalim profilidan topishingiz mumkin bo'ladi. Endi men hozir botga o'tib olaman. Mana do'stlar, men botga ham o'tib oldim. Bu botimizning nomi AdPay bot deb nomlanadi. Ya'ni bu botimizda sarmoyasiz pul ishlab borishimiz mumkin bo'ladi. Reklama ko'rib albatta bu botdan men pul chiqarib ko'rdim. Bot 100% pulni to'lab berdi. Bu yerda ko'rish mumkin. Pul chiqarganligim haqida mana xabar kelgan. Ya'ni pul chiqarish muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu yerda hozir Abrabotga ketgan holatini ko'rsam, mana ko'rish mumkin. Bu yerda mana Abrabotga ketgan holati, ya'ni holatiga ketdi va 8-iyun kuni pul chiqargan bo'lsam, menga 9-iyun kuni o'sha 24 soat deyishimiz ham mumkin. Negaki ko'rish mumkin 9-iyun 12:30larda pulni tashlab bergan. Ya'ni bot 100% puldan to'lab bermoqda. Shuning uchun bu botni video qilib chiqaryapman. Bu botni esa men Telegram kanaliga silkasini ham tashlab qo'yganman. Shuning uchun Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Botdan pul chiqarganim haqida ham o'sha Telegram kanalimga ham cheklan tashlab qo'yganman, screenshot qilib. Albatta do'stlar, botga start yuborasizlar va shunday o'yin ochiladi. Bu yerda mana Wedge Ads bor, o'shani ustiga bossak biz ya'ni botning pul ishlash xonasiga kirib olishimiz mumkin bo'ladi. O'shaning uchun botimizning ko'rinishi xuddi shunday bo'ladi. Bu yerda boshlanishiga bitta reklama beradi. Reklamani ko'rib qolamiz, 6 sekundlik reklama. Botimizning ko'rinishi xuddi shunday. Bu yerda boshqa ortiqcha bo'limlar yo'q. Bu yerda mana kunlik o'zining bonusi bor. Bu yerda ko'rish mumkin. 3 keyin 2 sent berar ekan. Bu yerda claim reward bossak bitta reklama beradi va bu reklamani ham ko'rib ham bu yerdan X ta bosib o'tkazib yuboramiz va bu yerdan bizga mana shunday kapcha beradi. Bu yerda mana shu kapchani terishimiz kerak bo'ladi. Submitni bosamiz va ko'rish mumkin claim, ya'ni 0.02 sent bizning hisobimizga qo'shilganiga aytilmoqda. Bu yerda ko'rish mumkin yana boshqa reklamalar ham bor. Bu yerda mana keyin do'stlar boshqa yana bu yerda mana Wedge Ads method bir deb yozib qo'yibdi. Ya'ni bu yerda birinchi reklama va ikkinchi reklamalar bor. Endi birinchi reklamani bu yerdan Wedge Ads'da bosib biz reklama ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan bitta kapcha teramiz. Submit'da bossak hozir bizga reklama chiqarib berish kerak bo'ladi. Mana shu ko'rish mumkin 5 sekundlik, 6 sekundlik yo 15 sekundlik reklama chiqaradi. Bu yerdan X ta bosamiz va bizning balansimizga ko'rish mumkin 0.066 bo'ldi hozir bizning balansimiz. Yana bu yerdan Wedge Ads'da bosib o'sha bitta kapcha terib yana o'sha davom etib ketaveramiz. Ya'ni reklama ko'rib bo'ldi. Reklamalar ham unchalik uzoq muddatli reklama bo'lmaydi. 30-40 soniyalik, shunchaki 15 soniyalik bo'ladi eng ko'pi. Bu yerda yana boshqasi ham bor. Ko'rish mumkin o'zining limiti bor, kunlik 105 ta. Ko'rish mumkin 105 degan kunlik limiti. Keyin yana bu yerda yana bu ham bor, ya'ni 105 degan bu ham bu bizning balansimiz. Bu yerda 0 hozir 0.060 sentlardan ko'proq bor. Bu bizning balansimiz hisoblanadi. Keyin yana bu yerdan Wedge Ads'ni bosib, bunda ham shunday, ya'ni kapcha teramiz va submitni bosib yana mana shunday reklama chiqadi. Albatta do'stlar, bu reklama 10 sekund, ya'ni 5 sekund tugagandan keyin bu yerda X chiqadi, lekin albatta sizlar oxirigacha ko'rsanglar sal ko'proq pul qo'shib beradi. Maslahatim oxirigacha ko'rishni maslahat bergan bo'lar edim, negaki ozgina ko'proq pul qo'shib beradi.
Bu yerda ko'rishim mumkin yana Watch Ads, ya'ni mana shunday qilib Watch Ads'da bosib yana kapcha terib yana reklama ko'rib shunday qilib davom etib ketaverasizlar. Keyin do'stlar bu yerda ko'rishim mumkin har kuni o'zining 105 ta va 105 tadan limiti bor ekan. Buni adashmasam limiti tugaydi ham. Yana 2-3 soatdan keyin yana yangilanib, yana yangi reklamalar chiqar edi. Adashmasam shu 2-3 soat ichida yana yangilanadi bu. Agar ko'rib bo'lsanglar, bu yerda ko'rish mumkin. Masalan, 105 tadan limit desak ham 210 ta bo'ladi. Buni endi mana bu yerda mana har bitta reklamani o'zining narxini ko'rsatib qo'ydi. Ko'rish mumkin 4 ta 0 keyin 4 sent ekan. Endi buni hisoblab ko'ramiz hozir qancha bo'lishini. Endi do'stlar bu yerga biz 4 ta 0 va 4 sent deb yozamiz va ko'paytiramiz 210 ta reklamaga. Bu degani 0.84 sent degani. Bu ham 0.84 ham bu bir 10 rubllar bo'lib boradi. 10 rubl yoki 9 yoki 8 rubllar bo'lib boradi. Yana bu 2 soatdan keyin yangilanadi. Masalan, kuniga sizlar 500 ta reklama ko'rsanglar ham bu 0.2 sent bo'lar ekan. Sarmoyasiz albatta. Endi bu botda unchalik katta summa topasizlar deb ayta olmayman, lekin passiv reklama ko'rib shunday qilib pul ishlashlar mumkin bo'ladi do'stlar. Keyin do'stlar bu yerda referanli silkamizni kopировать qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan kopировать referansilikka bosib va do'stlarga tarqatib ham ularni ishlaganda yana qo'shimcha daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Endi qanday qilib bu botdan ishlagan pullarimizni chiqarib olamiz desanglar, bu yerdan mana bu yerdan botga bitta start yuboramiz. Va bu yerdan ko'rish mumkin balance withdraw bor bu yerda. Mana balance withdraw bosamiz va bu yerdan ko'rish mumkin qaysi ya'ni kriptovalyutalarga chiqarishimizni ko'rsatib qo'ydi. Ko'rish mumkin Toncoin'da 0.1 sentdan boshlab chiqarishimiz mumkin bo'lar ekan. TRXda esa 0.50 sentdan, USDT TRS20 manzilda esa 5 dollardan pul chiqarishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu yerda do'stlar endi buni chiqarish uchun bu yerdan withdraw fundusda bosamiz va bu yerdan ko'rish mumkin qaysi tarmoq turidan chiqarmoqchisiz deyapti botda. Endi bu yerda Tron, USDT TRS20 bor. Bu yerda masalan tonni tanlamoqchi bo'lsanglar, tonni bosasizlar, ustiga bossak, hozirda minimal pul chiqarish 0.1 sent deyapti. Adashmasam do'stlar, faqat Toncoin'ni Binance'ga chiqarib bo'ladi. U hamyonga, ya'ni Telegram walletga chiqarib bo'lmasa kerak. Shuning uchun mana bu Tronda chiqarib ko'rishni maslahat beraman. Albatta Tronning manzili hammada bor, ya'ni per hisobi ro'yxatda o'tganlar bo'lsa, albatta o'sha per hisobiga chiqarib olish mumkin bo'ladi Tronni albatta. Shunday qilib boshqa USDT'da ham chiqarishlar mumkin bo'ladi do'stlar. Albatta bu botimiz hozirda 100% puldan to'lab bermoqda. Bemalol kirib sarmoyasi shunday qilib reklamalar ko'rib pul ishlashlar mumkin bo'ladi. Endi katta pul ishlay olasizlar demayman, lekin oyiga o'sha 10-15 dollar topsa bo'ladi bu ilovaning o'zidan 20 dollar ham topsa bo'ladi, harakat qilsanglar. Albatta do'stlar, bugungi videolar tushunishlardan iborat edi. Keyin do'stlar esimdan chiqibdi. Ya'ni bu yerda pul chiqarganimni tushib kelganini, hozir Binance hisobimizga tushib kelganini ham ko'rsatib beraman. Toncoin'da chiqargan. Ko'rish mumkin do'stlar. Vaqtga ham e'tibor bersalar, mana 00:31 dan, ya'ni 12:31 da kelib tushganligi ko'rish mumkin bo'ladi. Binance hisobimizga 0.03, ya'ni 0.1 sentlik Toncoin. Bot 100% puldan to'lab bermoqda. Bemalol kirib sarmoyasi shunday qilib pul ishlashlar mumkin bo'ladi do'stlar. Albatta do'stlar, bugungi videolar tushunishlardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib turishni ham unutmang.